Assalomu alaykum YouTube ahli, hammaga yaxshilarmi, do'stlarmi? Bugun sizlar bilan bir suhbat qilayin dedim. Bolaringizga shukr deyman. Mana bu kanal o'zi atishliqdan maqsadim insonlarga bir-birimizdan suhbat qilib, fikr almashib turishlik o'zi maqsad. Bir birat bilan gaplashib o'tirib, hayotdan ancha noyit qildi, hayotdan ancha nalidi, vermoridi, kasal shuda keyin qarab tursangiz, haligi insonda fokus qaratiladigan narsa bor-ku, center vнимания, haligi e'tibor qachasi. Ana shu e'tibor nimaga qaralsa, ana shunda yaratilish paydo bo'ladi, yaralish paydo bo'ladi. Yer xususiyati insonda ishlaydi. Yana yerning tortish quvvati bor. Tartib oladi. Shuning uchun yer domaloq bo'lsa ham, aylanganda ham hammamiz jabishib turibdi bu yerga, qo'yib berib jermaydi, chashib jermay ushlab turadi. İnsan ham ana shu yerning to'prog'idan yaralganda, insonda ham ana shu tartish quvvati bor. Ya'ni so'z quvvati deymiz, tartish quvvati, mana shunday quvvat bor. Ana endi e'tibor nimaga qaralsa, ana shu yerda yaralish paydo bo'ladi. Kim nimaga e'tibor qaratsa, ana shu narsa hayotga kirib keta boshlaydi. Ko'p insonlarning ana shu center vnimaniyasi, miyasi, fokus qaratiladigan joyi shu negativ narsalarga, yo'qchilikqa, kambag'allikqa, kasallikka, shunga qaralib qolgan. Ol qay yerda bo'lsa shu yerda ana shundan yo'qchilik, kambag'alchilik, negativ bir shunday narsalarni ko'radi. Pozitiv odamlar esa libo joydan bir yaxshi tarafini ko'radi. Ana shu odam nimani ushlab tursa qo'lida, ana shu narsa insonga vilayat ta'sir qiladi yani. Yaxshi so'zlovchining yuzida nuri bo'ladi. Do'stlari, oshnalari hammasi bundan bahra oladi. Yomon so'zlovchining yuzi bir shunga tortilib turgan, agressiv bo'lib turadi. Ondan bir hazilli huzul qilib gapirib o'tirishdan ham hamg'ib turadi. Ana bunday qilib, hay deb ma'qullab turib qochib ketadi. Shuning uchun ana shu center vnimaniyani izobiliya qaratingizlar. Eng asosiysi so'zni shirin qilib boshlangizlar. So'z quvvati ana shu tartish quvvati bilan bir qilishlaydi. Inshaalloh hayotingiz baxtli bo'ladi.